Assalomu alaykum kanalim mehmonlari. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga o'zbekona choyxona qozonqob tomini tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Marhamat, tomosha qiling. Demak, boshladik. Mana qo'y go'shtini kareka joyini oldim. Ko'rib turganingizdek, endi tuzlab olamiz. Tuzlab, ziralab. Tuz sepib, zira surtib chiqaman. Mana tayyor bo'ldi. Bir kunga xolodilnikka qo'yaman. Maza kirishi uchun. Mana o'rta holatdagi kartoshkalarni tozalab oldim. Mana go'shtimiz bir kun turdi xolodilnikda. Mana dumba yog'i tayyorlab oldim. Qozon tagiga olov yoqib, qozonga yog' solamiz. 500 ml yog' soldim. Yog'ni qizdirib olamiz, dog' qilib. Mana sekin go'shtlarni solib, qizartirib olamiz. Qozonqob tayyorlaganda avval men go'shtlarni qizartirib olaman. Keyin kartoshkalarni solib qizartiraman. Sababi, go'shtni mana yog'ga solib qizartirganimizda go'shtning mazasi chiqadi. Yog'lari erib, yog'ga go'shtni mazasi chiqadi. Ana o'shanda kartoshkani keyin qizartirsak, kartoshka o'sha yog' mazasi, yog'dagi maza kartoshkaga uradi. Demak, kartoshkamiz yana ham mazaliroq bo'lib chiqadi. Albatta, qozon tegi olov baland bo'lishi kerak. Mana go'shtlarimiz ham qizarib qoldi. Mana juda ham chiroyli qizaribdi go'shtlar. Mana endi orqa tarafini o'g'irib chiqaman. Endi ikkinchi tomonini qizartiramiz. Mana go'shtlar juda ham chiroyli qizaribdi. Mana go'shtlar ham chiroyli bo'lib qizarib chiqdi. Mana endi laganga suzib olaman. Qolgan go'shtlarni qizartirib olaman. Mana bu go'shtlar ham qizarib bo'ldi. Laganga terib olamiz. Mana go'shtlar ham chiroyli bo'lib qizarib chiqdi. Ko'rib turibsizlar mana. Ana endi kartoshkalarni solib, kartoshkalarni qizartiramiz. Mana kartoshkalarimiz ham qizarib chiqdi bir tarafa. Endi ikkinchi tomoniga o'giramiz. Mana aylantirib chiqaman. Qizil bo'lib qar tomondan qizarib chiqdi. Ana endi sekin laganga terib olaman. Juda ham chiroyli bo'lib qizarib chiqdi. Mana hozir qozondagi ortiqcha yog'larni suzib olaman. Sababi go'sht qizartirganimizda ham go'sht yog'i chiqib, yog' ko'paydi.
Ana endi ozgina yoq qolgandan keyin qozonni tiyiga dumba yog'ini terib chiqamiz. Diqqat bilan e'tibor qilinglar. Ortiqcha yog' olib tashladim. Qozon tigida ozgina yog' qoldirdim va uni ketidan dumba yog'ini terib chiqdim. Mana ziravorli sepaman. Dumbaning ustidan kartoshkalarni terib chiqamiz. Kartoshkani tuz sepib olaman. Zira sepaman. Mana endi kartoshkani ustidan go'shtni terib chiqaman. Va ozgina zira sepib yuboraman. Yuz milliliter yarim peli suv quyamiz. Qaynagan suvni, qaynab turgan suv quyamiz. Juda ham qaynoq, shuncha oz-ozdan quyamiz. Ehtiyot bo'ling. Legan bilan mana ustini yopib, qopqog'ini yopamiz va 5 daqiqa balon olovda ushlaymiz. Undan keyin pasaytirib, pas olovda 40 minut dimlaymiz. Mana qozonkor tayyor bo'ldi. Laganni ochamiz. Ana endi laganga terib chiqamiz chiroyli qilib. Mana qozon tagidagi yog'i ko'rib turibsizlar, bu suv emas, bu yog' dumba yog'i erigan. Biz 5 daqiqa balon olovda maslagi dimlaymiz, balon olovda 5 daqiqa ushlaymiz dedim. Ana o'shanda dumbala yaxshilab erib oldi, 5 daqiqa balon olovda erib oldi. Bu yog' qozon tagidagi. Mana kartoshkalarni ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli rang bergan kartoshkalarga. Shuning uchun doim kartoshkani go'shtdan keyin qizartirib olaman. Mana rangi juda ham chiroyli. Mazasi ham juda boshqacha bo'ladi. Sababi go'shtdan keyin qizartirganimiz uchun. Mana juda ham chiroyli, juda ham mazali qozon kabob chiqdi. Mana buni o'zbekona choyxona qozon kabob desa bo'ladi. Siz ham shu uslubda tayyorlab ko'rishingizni tavsiya etaman. Tayyorlab mazasini totib ko'ring. Yoqimli ishtaha, xayr salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Doim Alloh panohida bo'ling. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimga obuna bo'ling. Hali siz bilan birgalikda ko'p-ko'p narsalar pishiramiz degan umiddaman.